aytganimdek, mana biz asl oynadamiz. Anvar akani, energetik Anvar akani xo'jaligida ichida. Ukraina, ya'ni reaktiv quvvat qurilmani ishlayotgani va nastroykasini ko'pchilik so'raydi. Qanday nastroyka qilaman deb. Mana o'zi asli bergan hammasiga mana PA1 chiqadigan bo'lsa, bu power factor, ya'ni cosinus phi nechigacha ko'taradi degani. Ikkinchisi yoqish vaqti, uchinchisi kutish vaqti, o'sha uzish vaqti. To'rtinchisi yuqori kuchlanish mana. Bu menyuni ezib tursak, mana P1 ga kiramiz. Bir pas kutib tursak, mana 98. Bu 98 qilingan cosinus phisi. Endi ikkinchisiga o'tamiz. Yana bitta menyuni ezsak, ikkinchisiga o'tamiz. Bu yerda yoqish uchun kutish vaqti. Uchinchisi bu uzish vaqti. 5 sekund uzadi. To'rtinchisi bu yuqori kuchlanish bunaqasini oralig'ini tanlash. Beshinchisi, oltinchisi transformatorda koeffitsient qo'yiladi. Xo'sh, nechtalik transformator qo'ygansiz? 2000 ga 5 tok transformator. 2000 ga 5 qo'yilganmi? Xo'sh. Keyin undan buyog'i kondensatorga chiqib ketadi. Undan keyin kondensatorlarda sig'imini qo'yasiz. Masalan, sizga 50 talik qo'yilgan bo'lsa, 50 talik har bittasiga shunga qarab turib qo'shib boradi bu. Qaysi kondensatorda qo'shish kerak, qaysini ajratish kerak, shularni. Juda oson. Yana murakkabroqlari bor, u pulga qilinadi.